Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan Umurzoq O'ralov. Bugungi darsimizda geometrik progressiyaning dastlabki nth hadi formulasiga bag'ishlangan misollar ketma-ketligi bilan tanishamiz. Demak, birinchi testimiz. Geometrik progressiyaning maxraji uchiga dastlabki 4 ta hadlarning yig'indisi esa S4 B1 Q 4 minus 1 taqsim Q minus 1 teng 80 bo'lsa 4-chi hadni toping. Demak 4-chi hadni topish uchun bizda maxraj bor. Endi B1 ni topishimiz kerak bo'ladi. Demak yo'nalishni B1 topishga qaratamiz. B1 maxraj o'rniga 3'nin 4'üncüsü minus 1 taksım 3 minus 1 teng 80 3'üne 4'üncü 81 81'den berersek 80 kıskaradı mahraj mahrajda 3'ten 1 ayıramız 2 koladı bu tarafka 2 kopay turu bu otadı demek 1'nci had 2 geteyim ana indi 4'üncü hadını topşu üçün 2 ko'paytirgan 3 ning 3-chi darajasi teng 54. Javobimiz S. 2-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Geometrik progressiyaning 1-chi hadi 486 maxraji 1 taqsim 3 ga teng shu progressiyaning dastlabki 4 ta hadini yig'indisini toping. 4 ta hadini yig'indisi quyidagi formula yordamida topiladi. 486 1 taqsim 81 minus 1 taqsim 1 taqsim 3 minus 1 barobar 486 80 taqsim 81 taqsim 2 taqsim 3 qavs ichida minus maxraj ham minus minusni qisqarib o'z ko'rinishida yozdik. Bu bilan buni qisqartirsak 6 dan bu bilan bunu qisqartirsak 40 tadan xo'sh 3 ni tepaga ko'paytirib boramiz 18 40 720 degan javob bo'ladi. S. 3-chi testimiz tahlili. Geometrik progressiyaning dastlabki 3 ta hadining yig'indisi S3 -26 ga. Dastlabki 4 tasiniki esa S4 -80 ga. Agar shu progressiyaning 1-chi hadi -2 ga teng bo'lsa, maxraji qanchaga teng? S4 dan S3 ni ayirmasi B4 ga teng. Ya'ni -80 dan 26 ni ayirsak -26 ni. -54 bo'lar ekan va B1 quni 3-chisi bu -54 ga teng, chunki B4 ni shu tarzda ifodaladik. Minus 2 ko'paytirgan q'ning 3-chisi -54. Q teng bo'ladi 3-ga. A javob. 4-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Geometrik progressiyaning maxraji 3-ga. Dastlabki 4 ta hadining yig'indisi tarzda formulasi bilan 80 ga teng. 1-chi hadining qiymatini toping deyilgan. 1-chi had 3'ün 4'üncüsü minus 1 taksım 3 minus 1 teng 80 3'ün 4'üncüsü minus 1 80 ile teng 80 ile kıskaradı mahrajda 2 kolu mana bu yerde 2 kopaytırı bulup otadı ve cevabımız 2 ve cevap 5'inci testimiz tahlil bilan tanışamız mahrajı 2'ye teng bo'lgan geometrik progressiyaning dastlabki 6 ta hadining yig'indisi (126) ga teng. Dastlabki 5 tasiniki esa (62) ga teng. Progressiyaning 1-chi hadini toping. S6 dan S5 ni ayirsak B6 hosil bo'ladi. Ya'ni 126 dan 62 ni ayirsak B6 teng bo'ladi u holda
4 64. B6 degani B1 kuni 5-chi darajasi 64. Kuni 5-chi darajasi 32 bo'ladi, sababi maxraj 2 ga teng deb aytildi. Demak, birinchi xat ham 2 ga teng ekan. D javob. 6-chi testimiz tahlili. Geometrik progressiyaning maxraji minus 2 ga. Dastlabki 5 ta xadining yig'indisi beş yarım gel. Deyin. Beşinci kadını topayım. Mahrac bor. Ve birini topşamız gerek. Birinci kad. Minus 2'nin beşinci derecesi minus 32. Minus 1. Taksım. Minus 2. Minus 1. 11 taksım 2. Yukarı 33 buladı. Pas 3. 11 buladı. Ve 1. Kupaytaki 11. 11 taksım 2. Ve 1 teng bo'ladi. 1 taksım 2 ga. Demek 5-chi hadini topishimiz kerak. 1 taksım 2 minus 2'nin 4-chisi. Yani 8. Es cevap. 7-chi testimiz tahlili. Agar 6 hadli geometrik progressiyaning dastlabki 3-ta hadining yig'indisi. Dastlabki 3-ta hadining yig'indisi. 112 ga va oxirdagi 3-tasi 14 ga teng bo'lsa, birinchi had nechaga teng? 4-ni quyidagi tartibda yozib olamiz. 2-chi hadni b1 ko'paytirilgan kub, 3-chi hadni b1 ko'paytirilgan kub kvadrat. 112. Mahraj. Mahraj emas. Pastdagi ikkinchi tenglikni. B1 ko'paytirilgan q 3, B1 ko'paytirilgan q 4, B1 ko'paytirilgan q 5 teng 14. Yuqoridagi tenglikdan birinchi hadni qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz. Pastdan birinchi had hamda 3-chi maxraj 3-chi darajasini olib chiqib ketamiz qavsdan tashqariga. Bo'lib boramiz. Bo'lsak B1 taqsim B1 Q3 teng 8 ga. Mana bular bir xil bo'lguncha qisqarib ketadi. Shuning uchun yozib o'tirmadik kasrda. Birinchi hadlarim qisqaradi, demak, maxraj 1 taqsim 2 ga teng. Maxraj o'rniga 1 taqsim 2 qo'yib hisoblaymiz. Mana bu qismiga 1 plus 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 4 barobar 112. Endi maxraj bersak bunga 4 donadan 2 donadan 1 4 2 7 7 taqsim 4 112. 112 bilan 7 ni qisqartirsak bo'ladi. 112 ni 7 ga bo'lsak 16 donadan ekan 16 ni 4 ga ko'paytiramiz 64. Demak birinchi hadimiz 64 ga teng bo'ladi. B javob. 8-chi testimiz tahlili. Ishorasi almashinuvchi geometrik progressiyaning birinchi hadi 2 ga teng, 3-chi hadi 8 ga teng. Shu progressiyaning dastlabki 6 ta hadi yig'indisini toping. Bizda birinchi had bor. Demak, maxrajini topishga harakat qilishimiz kerak. Ishorasi almashinuvchi degan so'z uchun maxraj 0 dan kichkinaligi tushuniladi. B3 B1 ko'paytirilgan q kvadrat B3 o'rniga 8, B1 o'rniga 2 q kvadrat 4 q kvadrat q teng bo'ladi plus minus 2 ga. Biz shu yerdan minus 2 ni olamiz. Sabablarimiz bor. Sababi mana bu yerda aytilgan gap uchun. Ana endi S6 ni topishga harakat qilib ko'ramiz. 2 minus 2 ni 6-chi darajasi ayrilgan 1 taqsim minus 2 minus 1. Suratda 2 63 maxrajida minus 3. Qisqartirib hisoblaymiz. 2 ko'paytirgan minus 21 minus 42. S javob. 9-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Geometrik progressiyaning barcha hadlarining yig'indisi
Uning tok nomerli harflar yig'indisidan 3 marta ko'p. Barcha harflar yig'indisi ning tok nomerli. Harflar yig'indisidan 3 marta ko'p. 3 ga ko'paytiramiz. Agar progressiyaning hadlari soni juft bo'lsa, uning maxrajini toping. Mana bu yig'indi uchun birinchi had n-chisi minus 1 taqsim q minus 1 tarzida topiladi. 3 ko'paytirilgan bu qism uchun esa birinchi had q n minus 1 yo aniqrog'i q n minus 1 taqsim q kvadrat minus 1 tarzda yoziladi. B1 q n minus 1'ler bir xil. Demek mana bu kısım qolyapti. Proporsiya qilib yozamiz. Q kvadrat minus 1 taqsim q minus 1 teng 3. Q minus 1 q plus 1 taqsim q minus 1 teng 3. Maxraj teng bo'ladi 2 ga. Javobimiz D. 10-chi testimiz tahlili. Geometrik progressiyaning maxraji 2. 4-chi hadi. Dastlabki 4 ta hadning yig'indisi 5 ga teng. Bizda 2-chi hadni so'ralgan. Maxraj bor. 1-chi hadni topishimiz kerak. Dastlabki 4 ta hadning yig'indisi formulasini yozdik. 2'nin 4'ünün minus 1 taksım 2'miz 1 barabar 5. Bu 15 buladı. Makhraj 1 yazıp oturmadık. Ve birinci hadımız 1 taksım 3 keteyim. İkinci hadım topşumuz gerek. Birinci hadı kopaytırılır makhraj. 2 1 taksım 3 2 taksım 3 da cevap. 11. testimiz tahlili. Dastlab kenta A n aritmetik progressiyaning hadlari ayirmasi 1 ga teng. Yig'indini hisoblang. A 3 dan A 1 ni ayirsak 2 da. A 5 dan A 3 ni ayirsak 2 da va hokazo A 19 dan A 17 ni ayirsak ham 2 da bo'ladi. Bu yerda shunaqa deb yozilgan va biz quyidagi tartibda hisoblaymiz. Birinchi qavs uchun 2 da. İkinci qavs uchun 2 dining kvadrati. Xo'sh, va hokazo oxirgi qavs uchun esa 2 dining 9-chi darajasi. Ayirmasi 1 ga teng deyilgan, demak bularning hammasi 2, 2 ning kvadrati va hokazo 2 ning 9-chi darajasi haqida gap ketyapti. Birinchi xat va ayirma 9-chi daraja minus 1 taqsim maxraj ayrilgan 1. Birinchi hadimiz 2 ga teng. 2 ning 9-chi darajasi minus 1 taqsim 2 minus 1. 2 ning 9-chi darajasi 512. 512 dan birlashsak 511. Natijada bizda 1022 degan javob qoladi. A javob. 12-chi testimiz tahlili. O'suvchi geometrik progressiyaning dastlabki 4 ta hadining yig'indisi 1, B2, B3, B4, 15 ga. Undan keyingi to'rttasiniki B5, B6, B7, B8, 240 ga. Shu progressiyaning dastlabki 6 ta hadning yig'indisini toping. 6 ta hadning yig'indisini topishimiz uchun bizga birinchi hadda hamda maxraj kerak bo'ladi. Shuni topishga harakat qilib ko'ramiz. O'suvchi geometrik progressiya deyilgan, demak bu yerda birdan katta degani. Yuqoridan birinchi had qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak bo'ladi. Ushbu tenglik hosil bo'lgandan so'ng pastdan esa B5 ni qavsdan tashqari chiqarib yuborsak bo'ladi. Qasni tashqariga chiqarib yuboramiz. Birinchi xatni.
Mahrecen ise peşne. Zor mahrec edemez. İkinci dengeyden. Bu liboramız. Birinci kat. Ve beşinci kat. Bir taksım 16. Ama bu kapsı çiler kıskarıp yetedi. 15 bulan 240 kıskarsa bir taksım 16 hasıl bularken. Demek hani indi birinci kat kopaytırgan 4. kat boladı. Yani birinci kat kopaytırgan makaraj 4. derecesi. B5'ni şu tarifi yazı olamız. Kıskarıp yetedi. Makarajın 4. derecesi 16'ya teng. Denk plus minus 2'ye. Yukarıda birden katta degen düşünce aytildi. Yani usulcu geometrik progresya. Şunun için mahraç 2 getirdiği roz. Endi birinci hadini topamız. Birinci had mana bu tenglikten topsak bo'ladi. 1 plus 2, 2'nin kvadratı, 2'nin üçüncüsü teng 15. 2'nin üçüncüsü 8, 4, 12, 14, 15. Birinci hadimiz birga teng ekan. Dastlabki 6 ta hadin yig'inisi so'ralgan edi. 1, 2 ning 6-sinchisi minus 1, 2 minus 1. Natija 31 ga teng. Ushbu testimizning javobi 31 va u ajoyib. 13-chi testimiz tahlili 5 ta haddan iborat progressiyaning hadlar yig'indisi birinchi hadini hisobga olmaganda. Demak, birinchi hadini hisobga olmaganda 30 ga oxirgi hadini hisobga olmaganda. Demak 5-chi hadini hisobga olmaganda deganida bu 15 ga teng. Shu progressiya 3-chi hadini toping. 3-chi hadi b1 u kvadratga teng. Ana endi yuqoridan b2 ni qasni tashqariga chiqarsak bo'ladi. B4 ni B2 Q kvadrat deb yozyapmiz. B5 ni esa B2 Q 3. Pastdagi ikkinchi tenglikni. B2 ni B1 Q, B3 ni B1 Q kvadrat, B4 ni B1 Q 3. Yuqoridan B2 ni chiqarib ko'ramiz. Pastdan esa B1 ni. Anadan so'ng bo'lib boramiz. Qavslarcha bir xil qisqarib ketadi albatta. B1 taqsim B2 taqsim B1 teng 30 ni 15 ga bo'lsak 2. B2 ni B1 Q taqsim B1 makhraj 2 ga teng. Endi birinchi hadni topishga harakat qilib ko'ramiz. B1 1 plus 2 2 kvadratı 2 üçüncüsü 15 getin 8 12 15 yana 1 bizden üçüncü kat sorulgan idi ve 1 bu kvadrat 1 2'nin kvadratı doğru degen cevap buladı. Size cevap 14. testimiz tahlili geometrik progresyada S6 S5 minus 128 teng. S6'dan S5'ni ayırsak B6 hosil bo'ladi. Bizden B8'ni so'ragan ekan. Makhraj ham berilgan. B6 kvadrat minus 128 ko'paytirilgan minus 2'nin kvadratı teng. Minus 128 ko'paytirilgan 4. Demek bu minus 512 teng bo'lar ekan. S cevap. 15. testimiz tahlili. Agar geometrik progresyada iş bu tenglikler verilgen bolsa onun makhrajı kança getin. SK'dan SK minus 1'ni ayırsak BK koladı. SK plus 1'den SK'ni ayırsak BK plus 1 koladı. Bunlar ikalası ketmeket hadlar. BK plus 1'ni BK'ga bo'lsak, makhrajga teng bo'ladi. Ya'ni 128 ni 64 ga bo'lsak, 2 ga teng bo'ladi degani. A javob.
16. testimiz tahlili. Bu tenglamanın yechimini toping. Bu tenglama geometrik progressiyani tashkil etadi. Birinchi qadamimiz 1 ga teng. Ikkinchi qadamimiz minus x ga. Makhrajimiz minus x taqsim 1 minus x ga. Hadlarimiz soni 10 ta. Qayerdan bildik 10 taligini? 1, 2, 3, 8, 9. 9 ta x bor. Va albatta 1 ham turibdi. 10 ta had bor. S10 birinchi hadimiz tarzda hisoblanadi. Shu 0 ga teng degani. Chunki mana 10 ta hadining yig'indisi geometrik progressiyaning. Birinchi hadimizga 1, makhrajimizga minus x ning 10-chi darajasi. Bu x ning 10-chisi bo'ladi, minus 1. Makhraj esa minus x minus 1 teng 0. Surat 0 ga teng. Makhraj 0 ga teng emas. Surat x 10-chisi teng 1, x teng plus minus 1 juft daraja bo'lganligi uchun. Minus x teng emas 1, x teng emas minus 1. X minus 1 ga teng emas ekan, demak biz 1ni olamiz. B javob. 17-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Tenglamani yeching. Birinchi hadimiz 1, ikkinchi hadimiz minus 3 x. Makhraj b2ni b1ga bo'lganimizga teng, minus 3x taqsim 1, minus 3x. Hadlarning soni 1, 2 va hokazo 9, ana bundan 10. 10 ta hadi bor, ya'ni S10 teng 0 degani formulamiz. Teng 0, birinchi hadimizga 1, osh 10-chi hadga. Makhraj 10-chi darajasiga minus 3 ni 10-chi darajasi plus 3 ni 10 x 10-chi darajasi bo'ladi. Minus 1 taqsim minus 3 x minus 1 teng 0. Surat 0 ga teng emas, makhraj 0 ga teng emas. 3 ni 10-chi darajasi x 10-chi darajasi minus 1 teng 0. Minus 3 x minus 1 teng emas 0. X 10-chisi teng 1 taqsim 3. 10-chisi x teng bo'ladi. Plus minus 1 taqsim 3. Makhraj teng emas, minus 1 taqsim 3 ga. Demak, makhraj 1 taqsim 3 ga teng emas ekan, biz x teng 1 taqsim 3 ni olamiz. Javobimiz B. Arifmetik progressiyaning hadlari A1, A2 va hokazo. AN ayirmasi teng emas, minus 1 ham emas, 0 ham emas, 1 ham emas. Bo'lsa n hisoblang deyilgan. A2 dan A1 ni ayirsak D ga teng. A3 dan A2 ni ayirsak D ga teng. A4 dan A3 ni ayirsak D ga teng. AN plus 1 dan AN ni ayirsak D ga teng. Demak, D tarzda yozilyapti. D plus D kvadrat plus D uchinchisi plus va hokazo D ni n-chi darajasi. Birinchi hadimiz d ga teng, makhrajimiz ham d ga teng, n minus 1 taqsim d minus 1 tarzda yozamiz. Bu qayerdan kelib chiqdi? Birinchi had makhraj ayrilgan minus 1 tarzda yozib oldik. Birinchi hadimiz d ga teng, ikkinchi hadimiz d kvadratga, makhrajimiz d ga teng va bu javob bizda b javobga mos kelyapti. 9-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. 6 ta haddan iborat geometrik progressiyaning 3 ta hadining yig'indisi. 168 ga keyingi 3 tasini kelsam, jami 6 ta ekan, 3 tasini keyin yozdik, keyingi 6 tasi 21. Shu progressiya makhrajini toping. Birinchi tenglikda b1 ni qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz. B1ni qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz. Pastdagi tenglikdan esa B4ni B1ni chiqarib yuboryapmiz. Birinchi tenglikdan mana bu q'ning o'zi bo'lar ekan, biz q kvadrat deb yozib ketibmiz. Bu esa q kvadrat bo'lar ekan.
168 ve torunu karşısına taşkarge çıkardık. Neticede bol bir boramız. Ve bir taksim bir törtüncüsü. Kavslar için bir xil bulsak. Ve bu ise 8 getin. Ve tor aynı paytda. Ve bir kub. 8. Bir taksim kub. 8. Bir taksim 2 getin. Makracımız. S cevap. 20. testimiz tahlil bilan tanışamız. Geometrik progresi için quyidagi formullardan qaysilari to'g'ri? Birinchisi to'g'ri, ikkinchisi ham to'g'ri, uchinchisi ham to'g'ri. Demak, jami hammasi to'g'ri degan javob. A javob. 21. testimiz tahlili yig'indisi 15 ga teng bo'lgan 3 ta son arifmetik progressiyadan dastlabki 3 ta hadidir. Hop, agar shu sonlarga mos ravishda, ya'ni A1 ga mos ravishda 1, A2 ga mos ravishda 3, A3 ga 9 qo'shilsa, geometrik progressiyaga aylanadi. Geometrik progressiyaning ketma-ket hadlari bo'ladi. Geometrik progressiyaning dastlabki 6 ta hadini yig'indisini toping. S6 va 1 makhrajın 6. derecesi, makhraj minus 1. Bizga B1 hamda makhrajni topish kerak bo'ladi. Mana bu yerdan ortadagi xat A2 ga tengligi A2 ga tengligini tushundik. Demek A1 plus A2 plus A3 15 ga teng. 2 plus 2 plus 2 1 plus 2 plus 3 xossasiga ko'ra. Demek A2 5 ga teng. Bu holda B2 A2'nin o'rniga 5 qo'ysak, 8 ga tengligi kelib chiqadi. Demek B2 8 ga teng. A1'ni topamiz. B1 ayrilgan 1. B A2 5 ga tengligi yozilgan A3'ni topamiz. B3 ayrilgan 9. Natijada 2'de A2, A1 plus A3 degen formülden faydalanırız. 2, A2'nin oranıge 5 yazalımız. A1'nin oranıge B1 minus 1. A3'nin oranıge B3 minus 9. Şimdi B1 plus B3 teng boladı. Minus 1 minus 9 minus 10 bu tarafki plus 10 bolu otadı. Neticede 20 bo'ladi. B2 ni o'zi esa 8 ga teng. Birinchi tenglikdan B1 ni qavsdan tashqariga chiqarishimiz kerak. Makhrajni, ikkinchi tenglikni esa B1 ni ko'paytirilgan Q ko'rinishida yozib olishimiz kerak bo'ladi. B1 qavsdan tashqariga chiqarsak 1 plus Q kvadrat teng 20. 8 bo'lingan. Bo'lib borsak B1lar qisqarib ketadi. Suratda 1 plus Q kvadrat, makhrajda esa Q 20 taqsim 8, ikkalasi ham 2 ga qisqarar ekan 10, 4 ga qisqarar ekan 5 taqsim 2. Demak bu degani 1 plus Q kvadrat teng 2,5. Q kvadrat minus 2,5 Q plus 1 teng 0. Demek makhrajimiz 2'ye ve yarımga teng. Ana endi qaysi birini tanlaymiz bularni? Yig'indisi 15 ga teng bo'lgan 3 ta arifmetik son regressiyadan dastlabki 3 ta hadidir. Agar shu sonlarga mos ravishda sonlar qo'shilsa, o'suvchi geometrik progressiya degan qismini o'tkazib yuboribmiz do'stlar. Bu birdan katta degan o'suvchi geometrik progressiya degani. Demak, biz makhraji 2 ga teng bo'lganini olamiz. Makhraj 2 ga teng. Dastlabki 6 ta hadning yig'indisini toping. Yaxshi, biz B1 ni, B2 ni topdik, B1 ni topishimiz kerak. B makhraj 2 ga teng chiqdi. Mana bu yerga 2 qo'ysak makhraj o'rniga B1
To'rga teng chiqadi. 2 ko'paytiruv bu tarafga bo'lib o'tadi. 8 ni bo'lsak 4 ga teng. Demak, maxraj 2 ga teng bo'lsa, birinchi hadimiz 4 ga teng. Dastlabki 6 ta hadim so'ralgan edi. Formulasi mana bu. Shu bo'yicha davom ettiramiz. 6 ta hadim yig'indisini topish uchun. Demak, S6 teng bo'ladi. Birinchi hadimiz 4. 2 ning 6-chi darajasi ayrilgan 1 taqsim 2 minus 1. Bu 1 ga teng. 4 ko'paytirilgan 2 ning 6-chisi 64. 1 ayirsak 63. Natijada 2 1 dilda 252 degan javob bo'lar ekan. Ushbu testimizning javobi 252 va u A javobda. 22. testimiz tahlili. Agar hadlari haqiqiy sondan iborat bo'lgan o'suvchi geometrik progressiyaning maxraj 1 ga teng degan. Birinchi 3 ta hada yig'indisi 7 ga ko'paytmasi 8 ga teng bo'lsa 5-chi hadani toping. B1, B2, B3 teng bo'ladi B2, B2, B2 ga. Ya'ni 8. O holda ikkinchi hadimiz 2 ga teng. Demak B1 o'rniga B2 o'rniga 2 yozamiz. Bittaga tenglashtiramiz. B1 plus B3 teng bo'ladi 5 ga. B2 teng bo'ladi 2 ga. Mana shu yerdan birinchi xat hamda maxrajini topamiz. Birinchi tenglikdan B1'ni chiqarib yuboramiz. B1'ni chiqarib yuboramiz. 1 plus q kvadrat teng 5. B1 q teng. B1 ko'paytirilgan q teng 2. Birinchi hadlarimiz qisqarib ketadi suratda. 1 plus q kvadrat taqsim 2 yarim 5'ni 2'ye bo'lib yozdik. 2 yarim q. Q kvadrat 5 2 yarim q plus 1 teng 0. Bu degani 2u yarim degani o'suvchi geometrik progressiya deyildi. Birdan kattasini olamiz. Maxrajimiz 2 ga teng. Va bizdan 5-chi hadini toping deb so'ralgan ekan. 5-chi hadini ikkinchi had bor bizda mana. İkinci had yordamda yazıp koyarız. 2, 2'nin üçüncüsü 10. 6'ya teng eken. 5'inci hadımız 16'ya teng. De cevap bu. 23. testimiz tahlili bilan tanışamız. Geometrik progresyada. Birinci had minus 1 taksim 2. Mahraç 2'ye teng. S4'dan S3'ünü ayırmasını topping değilken. S14'dan S13'ünü ayırması. Bu B14'ye teng. B14 ise B1 ko'paytirgan Q13 ga teng bo'ladi. Minus 1 taqsim 2, Q13 degan 2 ning 13-chi darajasi. Minus 2 ni 12-chi darajasiga teng bo'lar ekan. Xo'sh, 10 tasi 1024, minus 4096. B javob. 24-chi testimiz tahlili. Geometrik progressiyada birinchi hadimiz 1 ga. Maxrajimiz esa aldosta 2 ga teng bo'lsa, B1, B3, B5 va hokazo B15 gacha bo'lgan hadlar yig'indisini hisoblang deyilgan. Harakat qilib ko'ramiz buni topishga. Birinchi hadimiz B1 ga teng. Bu yerda hadlarimiz soni 15 ta emas, chunki faqat juftlari tashlab ketilib, toqlar olinyapti. Demak, 8 ta. Ayrilgan ko'paytirgan 2, ayrilgan 1. Nega darajada 2 ko'paytiryapmiz? Nega maxrajning darajasi kvadrat yozyapmiz? Shu savolga javob berib ketaman. B1 bilan B3 ning orasida farq martalik farqi q kvadrat. Bu yerda ham q kvadrat. Shuning uchun faqat q yoziladi maxrajga, bilasiz. Toq darajali bo'lsa q kvadrat tarzida ifodalanadi va b1 1 maxrajimiz dos 2 ni 16-chi darajasi minus 1 taqsim dosti 2 ni kvadrati minus 1 teng.
Dostu bilen bana 16 kıskaradı, 8 kıskaradı, minus 1. Bu yam kıskaradı, 2'den 1 ayıramız. 2'nin 8'incisi 256 ve bundan 1 ayıramız. 255. Es cevap. Geometrik progresyonun dastlabki 6'ta hadinin yığındısı. Dastlabki 6'ta hadinin yığındısı. Bir min 820 ge. Mahraj ise 3 ge teyin. Şu progresyonun birinci ve 5. hadlar yığındısını topayım. Birinci had 3'nin 6'ncisi minus 1. Taksım 3 minus 1. 1820. 3'nin 6'ncisi bu 729 boladı ve 728 eken bu yerde. Birine ayırgamız sababı. 1820'ni 720 8'ge bölsek bolar mıken? Yok, yaxşı. 728 taksim 2. 2'ye bölü olup anamdan keyin bo'lishga harakat qilib ko'ramiz. Qisqarsa 36 364 ekan. Mana endi 364 bilan haqiqatan bu qisqaradi 5 ga teng. Birinchi hadimiz 5 ga teng. Birinchi had bor, 5-chi hadni topishimiz kerak bo'ladi. 5-chi had birinchi hadga 4-chi darajali makhrajni ko'paytirganimizga teng bo'ladi. U holda 81 ni 5 ga ko'paytirsak 485 bo'ladi. 485. 81'ni 5'e ko'paytirsak 5, yani 405 ekan. 405 ga teng bo'ladi. Va ikkalasining yig'indisi 5 plus 405. Javob esa 410. Da javob. 26-testimiz tahlili. Geometrik progressiya hadlari 10 ta, shu progressiya oxirgi 7 hadining yig'indisini toping deyilgan. Minus 0,25, 0,5. Ko'ryapsiz 2 ko'payib ketyapti. Minus 1. Ana undan keyin 2, undan keyin minus 4, undan keyin 8, minus 16, 32, undan keyin minus 64, 128, minus 256, 512 va hokazo mana shu tartibga ketadi. Shu progressdan oxirgi 7ta hadi deyilgan. Oxirgi 7 ta hadi bo'lsa 10 ta ekan jami 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana bu qismgacha shu aytilgan progressiyasi ekan. Oxirgi 7 tasi deyilgan. Demak bu 3 4 5 6 7. Mana shu yerdan hisoblanar ekan. Demak ikkinchi hadimiz oxirgi 7 tasi, ikkinchi, demak, birinchi hadimiz bo'ladi. Endi hozirgi holat uchun yangi progressiya hosil qildik. Hadlarning yig'indisi 7 ta hadlarning yig'indisini topmoqchimiz. Birinchi hadimiz albatta 2 bo'ladi. Makhrajimiz esa minus 2. Bu holda 2 minus 2 ni 7-chi darajasidan 1 ayiramiz va minus 2 minus 1. 2 ko'paytirgan minus 2 ni 7-chi darajasi 128. 128 dan 1 ni ayiramiz. Minus 128, 129 bo'ladi, taqsim 3, bu bilan bu qisqarib ketadi, 43, 2 ko'paytirsak 86 dan bo'lar ekan. Javob. Yoki mana shu minus 2, minus 4, 8, minus 16, 32, minus 64, 128 ni qo'shib ham ushbu natijaga erishishimiz mumkin edi. Testimiz tahlili bilan tanishamiz. Geometrik progressiyaning ikkinchi hadi. 2 ga 5-chi hadi. 16 ga teng. Shu progressiyaning dastlabki 6 ta hadining yig'indisini toping deyilgan. Topamiz. Birinchi had va makhraj kerak bo'ladi. B5 teng bo'ladi B2 kunning 3-chi darajasiga. 16 2 kunning 3-chisi 8 kunning 3-chisi 2 makhraj 2 ga teng. Ana endi birinchi hadni topishimiz kerak bo'ladi. B2 B1 Q 2 teng B1 ko'paytirgan 2. Birinchi had 1 ga teng. 6-chi hadni topishga harakat qilib ko'ramiz. 1 2 ning 6-chisi minus 1 taqsim 2 minus 1 30 2 ning 6-chisi 64, demak bu 63 degan javob bo'ladi. Javob. 28-testimizni tahlil bilan tanishamiz. Ushbu 1, 3, 7, 15, 31 va hokazo 2 ning n-chi darajasi minus 1 ketma-ketlikning
Dastlabki n ta hadning yig'indisini toping. Mana bu 1 ni 2 minus 1 tarzida yozib olamiz. 3 ni esa 2 ning kvadrati minus 1. 7 ni esa 2 ning 3-chisi minus 1. 15 ni esa 2 ning 4-chisi minus 1. 31 ni esa 2 ning 5-chi darajasi minus 1. Va hokazo 2 ni n-chi darajasi minus 1 tarzida yozib olamiz. Endi yozganimiz mana bu sonlar geometrik progressiyani tashkil etadi. Ve bu geometrik progresyonun yığındısı kuyudaki tartıda buladı. Bu 1, 2'nin n'inci derecesi minus 1, taksım 2 minus 1. Ayrılgan, bana bu yerde 1'ları sonu n de ona buladı. Bir, minus 1'ları sonu n de ona buladı. Sebep bu yerde n ta minus 1 bor. Demek 2, 2'nin n'inci derecesi minus 1 minus n. Degen cevap buladı. Bu cevap bizde B cevap. 29. testimiz tahlili. Agar geometrik progresiyada B1, 2, Bn, 1 taksim 8, hamda Sn, 3 bütün 8'den 7 bo'lsa, bunda hadi bor. Bn ni B1 ko'paytirgan Qn minus 1 tarzida yozib olamiz. Bn, 1 taksim 8 ga teng, B1. 2 ga teng qn minus 1. Qn minus 1 teng bo'ladi 1 taqsim 10 6 ga. Ana endi Sn dan hisoblab olamiz. Sn b1 qn minus 1 taqsim q minus 1 teng 3 ni 8 ko'paytirsak 24 va 7 ni qo'shsak 31 taqsim 8. B1 Qn'ni mana bu yerdan b1'ni o'rniga 2 yozamiz. Qn minus 1, q minus 1 teng 31 taqsim 16. Ana endi Qn'ni topib olamiz. Qn mana bu yerdan hisoblasak bo'ladi. Qn teng bo'ladi Qn minus 1 darajasida, ya'ni ko'paytirilgan Qn minus 1-chisi yoki Qn taqsim q 1 taksim 16 Qn teng bo'ladi 1 taksim 16 Q 1 taksim 16 deb yozamiz. Qn o'rniga 1 taksim 16 Q minus 1 taksim Q minus 1 31 taksim 16 proporsiyani ko'paytirsak 16 Q minus 16 teng 31 Q minus 31 natijada minus 30 q teng minus 15 q teng bo'ladi yarimga. Bizdan so'ragan qismi mana bu yerda q yarimga teng, demak mana shu tenglikni qaytadan yozib olamiz. Shu tenglikni qaytadan yozamiz. Q n minus 1 q n minus 1 teng 1 taqsim 16. Ya'ni yarim n minus 1 teng bo'ladi 2 ning minus 4-chi darajasi 1 taqsim 16 ni shunday yozib oldik. Bu esa 2 ning minus 1-chi darajasi. 2 ning minus 4-chi darajasi. Minus 2 lar qisqarib ketadi, minus 1 qisqarib ketadi, n teng 5. 5 dona hadi bor ekan. Hadlar soni so'ragan. Javob bo'ladi. 30-chi testimiz tahlili. Geometrik progressiyaning 6-chi hadi va 1-chi hadi ayirmasi 1200 10 ga teng, maxraji 3 ga teng. Shu progressiyaning dastlabki 5 ta hadi yig'indisini toping. B1 quni 5-chisi minus B1 teng 1200 10 ga teng bo'ladi. B1 o'rniga 3 ni 5-chisini yozamiz quni o'rniga. B1 teng 1200 10. 3 ning 5-chisidan 1 ni ayiramiz va 1200 10 ga bo'lamiz. 3 ning 5-chisi 2 43, 2 ni ayirsak 242. 1200 10 dan 242 ni 1200 10 ga 242 ni bo'lamiz. Natijada 5 tadan chiqadi. 1-chi had 5 ga teng ekan, S 5 ni top deyilgan edi. Qni 5-chi darajasi minus 1 taqsim Q minus 1 tarzi yoziladi. 1-chi hadimiz 5. 3 ni 5-chisi minus 1 taqsim 3 minus 1 teng
5 ko'paytirilgan 3'ünü 5'incisi 243, 242 bo'ladi. 242 ni 2 ga bo'lsak 121. 605 degan javob bo'lar ekan, bu bizda D javobda. 31-chi testimiz tahlili. Geometrik progressiyaning birinchi hadi va maxraji 2 ga teng. Shu progressiyaning dastlabki nechta hadlar yig'indisi 1022 ga teng bo'ladi. Sn va 1 qn minus 1 taqsim q minus 1 teng bo'ladi 1022 ga. Va 1 2 ga teng. 2 ni n minus 1-chisi taqsim 2 minus 1 teng 1022. Bu 1 bo'ladi. Bu bilan buni qisqartirsak 511 bo'ladi. 2 ni n minus 1 teng 511. 2 ni n-chisi teng bo'ladi 512. N teng bo'ladi 9. 9 ta hadi yig'indisi. C javob. Shu bilan geometrik progressiyaning dastlabki n ta hadi yig'indisiga bag'ishlangan testlar ketma-ketligi yakunlandi. Keyingi darsda ko'rishguncha salomat bo'ling.